Uyga konteyner mahsulotidan tom qurish qanchaga tushyapti? Assalomu alaykum akalar. 16 metr eni uzunligi bo'lsa 40 metr. Hozir buni yarmi bitgan-a ustaga? Yarmi bitgan. Yaxshimisiz? Charchamasdan, tinchmisiz? Charchamasdan kelyapsizmi aka? Hozir bu 2 etajga bo'lyapti. 2 etajga, 3-chi etaj hisobida bo'lyapti bu. Ha, 3-chi etaj hisobida bo'lyapti. Pilta tashlasa, tepasiga ham uy qilib yashasa bo'laveradi. Endi qarang, kakkaz ajoyib savol berdingiz. Mabodo kimdir mashina qilib turib, vaqt kelib ki, kranda buni ko'tarib yana qo'ysa bo'ladimi misol? Bo'ladi. Kranda ko'tarib olib turib, qo'yib qaytarib qo'ysa ham bo'ladi buni. Ya'ni 3-chi etajning puli bo'lganda vaqtlar kelib, ko'pchilik mashina qilyapti, tashkil qo'shilarmi? Bo'ladi. Imkoni bor. Imkoni bor. Tunikalarni chiqarmasdan ham imkoni bor. Ikkita joydan ko'taradi, tunika munikasi bilan ishlaydi, yana qaytarib chiqarib qo'yish imkoni bor. Va, ikkita kotakani olib kelsa bo'ldi. Jitcha vaqt shunga sarflaydi. Ha, jitcha kiran. Keyin bu haqiqatda suvarka bo'lgandan keyin o'rnashishi ham yo'q zo'r bo'ladi. Yo'q, xudo xolasi zo'r bo'ladi aka. Qarang, birinchi savol, uyda egalari birinchi navbatda nima qilish kerak bo'ladi? Sizlar bilan gaplashdi. Xo'p, uyda egasi temir tesa, ham yo'q mashinalarda, ham yo'q o'zi olib kelib beradi, suvarka apparat, ham yo'q yo'q sizlardan bo'ladimi? Uyda egasidan hech narsa ketmaydi. Ha. Hamma mahsulot o'zimizdan. Ha, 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 ha. Temir teza, elektrod, balerka tosh, ustalarda oboru, olib kelish, hamma yo'q bizning zimmamizda. Agar uyda egasidan shu shifrini olib beradi, tunika desa tunika, shifr desa shifrini olib beradi, qatl berish xizmati ham bizdan. Sizlardan bo'ladi. Bizdan. Zo'r. Undan tashqari qarang, xo'p, endi bu biz vodiyda turibmiz aka. Xo'p, boshqa viloyatlarchi, misol Qashqadaryo, Surxondaryo, O'zbekiston bo'ylab ishlaymiz. Eng kam necha kvadratga borasiz? Shuni aytib o'tdinglar, uzoq bo'lsa misol tariqasida aka. Ay, boraveramiz aka. Kelishilganda ular. Kelishilgan holda 100 kvadratmi, 50 kvadratmi, kelishilgan holda boraveradi. Endi qarang, yana bitta narsa bor. Qarang, bundan tashqari, misol aytyapsizki, kvadratini farqi yo'q deyilyapti. Xo'p, endi uni zakaz bergandan keyin bunaqa mashinaqa joy, misol 40 metrlik joy bor, necha kunda tayyor bo'lyapti? Xo'sh, tunikalarni yopishlari bilan uzog'i bilan 15 kunda. Hozir qish keldi, sal cho'ziladi. Sal cho'ziladi. Qish keldi, kunlar qaldi, to'kilar pas. Jinda shunaqa bo'ladi. Yo'sib o'tishi mumkin bir narsalar, o'shani hisobga olinadi. Kun qisqarib oldi shuni hisobiga. Endi xullas imkon qadar tezroq qilib berishadi. Bular hali sizlarnikida qolib, bular ham rasxod kunni yutkizib qo'yish bularga ham malol keladi. To'g'risi ham malol kelmaydi haliga. Kerak emas demoqchiman haligi. O'sha tuman tez-tezda ishlashadi. Biz ham qancha tez bitsa, bizga ham shuncha yaxshi. Hammaga ham, uy egasiga ham. Yana zo'r yutug'i, men bilishim bo'yicha, buni zakaz qilgandan keyin, zakaz bergandan keyin uy egasi faqat pul beradi xolos. Boshini og'ritmaydi. Boshini og'ritmaydi, hamma yo'q. Pulni beradi, ishni qabul qiladi. Ha, ha, ha. Menga manaqa stilda qilib berdingiz, aytgan stilda qilib beramiz. Uylar tomimi, eniga 25 metrgacha bezusdan yo'q beramiz. Mana shularda. Endi qarang, 25 metrgacha bez ustun deyilyapti, gap yo'q, uni qo'shilaman. Endi faqat O'zbekistonmi, Qirg'iziston, Tojikiston qo'shni davlatlarchi? Qo'shni davlatlar bilan ham ishlayveramiz. Kelishilsa bo'ladi. Kelishilgan holda. Zo'r, zo'r. Endi qarang, mabodo kimdir aytishi mumkin, aka menga o'zim ustaman, misol uchun svarkasini qilib berib ketsangiz, tunikachim yo bo'lsam jiyanim bor, tomini o'zini yopib beradi bo'lsa, unga sal arzonroq kelishtirib berasiz. Arzonroq bo'ladi. Yetunikasi 20 minggacha arzon bo'ladi kvadratimizda. O'zi yana tushadi narxi. Ha, kvadratimiz aka 140 mingdan 250 minggacha qilamiz. Buni ham aytib o'tib ketaylik, 250 minggacha bo'ladi. Joyiga qarab, masofasiga qarab, firmani orasiga qarab bo'laveradi hammasi aka. Endi qarang, mana hozir necha qo'yilgan mana mashina hozir 1 qo'yilgan. 1 qo'yilgan buni orasiga. 1 qo'yilgan, ha? 1 metrdan 1.5 metrgacha qo'yamiz. Eng kam kaltamiz 1 metr qo'yamiz. Ha, ha, ha. 1 metrimizning oralig'i 1 metr bo'lsa, rasxodimiz juda kattaroq bo'ladi. Lekin mustahkami ko'proq bo'ladi, ya'ni ko'proq bo'ladi. 1.5 ham ishoradi. Endi joyiga qara. Masalan, buni tepasiga hozir lom bos qilaman desa 1 metr qo'yamiz. Yo'q, menga prosta tunikani qatiramiz desa 1.5 dan qo'yib beramiz. Ha, u kelishilgan holat. Kelishilgan holatda bo'ladi. Demak, o'sha lom bos bo'lib, loylan solib, ham yo'q qilaman desa, demak 1 metrga qo'yiladi. Bizda aka mana peni bosh xizmati ham bor bizda aka. Yo'q, u ham billa ketaveradi. 30 mingdan 60 minggacha. Peni qo'yib beraverasizlar. Ha, hamma yog'ini haligi tayyor tashalgan shilifka hamma yog'ini olsak 65 mingdan qilib beramiz. 60 ming, 65 ming kelishib. Zo'r ekan, tom qismiga demak hamma ish bor ekan. Hamma ish bor aka. Вообще zo'r-ku. Lomba xizmatini qilib beramiz. Akalar, ustalar universal ekan, qaranglar, kelishadi, shunda pulini berasizlar. Chipirlarni ham yopib bo'lishgandan keyin, tunikalarni yopib bo'lishgandan keyin lomboshini ham qo'yib berishaverar ekan. Qo'yib beraveramiz. Yo'q, meni temir taxtam bor tayiga deydigan bo'lsa 30 ming, 35 mingdan.
Xullas hammasiga kelishsa bo'ladi, imkon boricha. Hammasiga kelishamiz aka. U taxtasini olasizlar, qo'yib berasizlar, bular qo'yib berishadi, ular unga ham kelishaveradi. Xullas qaysi holatda desa, shu holatda keladi. Ha, o'shani aytibdi. Xullas tom qismdan muammo yo'q aka, men ustasini o'qtayibsizlarmi? Ustalar ochiladi, mana akamiz bor ekanlar. Bemalol pastdagi raqamga aloqaga chiqasizlar va undan tashqari yana bitta savol qolib ketyapti. Uyni egalari endi uzoqroqda joyda bo'lsa, bitta xona beradi, yotoqxona, keyin o'sha obed yeb ichishni bersa bo'ldi. Yeb ichish bilan yotoqxona ta'minlab bersa bo'ldi. Ha. Endi yaxshi aka, o'zi eng ko'p savol sizlarga nima beriladi? Mana o'zlaringiz savol berishadi-yu, misol. Eng ko'p savol aka, nima qilamiz? Yo bundan qadar eng ko'p savol tushadi-yu. Klientlarda nima bo'lgan? Eng klientlarda eng ko'p savol endi ko'pchilik bu mahsulotimizni hali tushunib yetgan yo'q, ochiq aytaman. Ma'lum bo'l. Lekin tushunib yetgan yo'q, bu 80% uchun qo'yyapti. Ha, 80% odam qo'yyapti. Mana shu misol, masalan, yog'ochni ajala dedi-yu, shunaqa bo'ldi. Yog'ochni yog'och sindirish harakat qilyapmiz aka. Yog'ochdan arzon ham tushyapti aka. Yog'ochlar faqat so'k yurmaydi, endi to'g'ri tushunasizlar, bu pishiqroq bo'lyapti. Ham tez bo'lyapti, hali oyma oy hali taxta qil, u qil, bu qil, ustiga loy bos. Kemaqayli o'rtada devor yo'q. Eng qiziq tarafi mana o'rtada devor yo'q. Mana sizlar ko'rdingiz. Yog'ochda ustunlik tarafi shu aka. 25 metrgacha bezusini tashlab beraveramiz. Ha? Yeniga 25 metr uzunligini chegarasi yo'q. Kilometr desa kilometrdan qilib beraveradi. Aksiz o'rta. Agar mustahkam baqvat qiladigan holatlar 70 ga 60 ga tashlab turib, vasha qattiq qilib berishaveradi. O'sha bitta kranni ham o'zi aytmoqchi, hali o'rtasini bo'lib-bo'lib kranni ko'tarib qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'laveradi aka. Vasha zo'r qilib berishadi. Akalar, xullas, keyin qarang. Manaqa ochiq maydon bor deylik. Mana ochiq maydon bor deylik. Skelet yo bo'lmasam uni haligi masjid qurishayotgandir, nimalardir qurishayotgandir haligi ochiqda. O'shanga ham qilib beraverasizlarmi? Qilib beraveramiz. Biz hali uni devorsiz demoqchiman. Devorsiz ham qilib beraveramiz. Ustun sarroblar bilan qilib beraveramiz aka. U ham ichida bo'ladi. Ular kelishilinadi. Kelishilgan holda u ham. U ustun necha bilan tushyapti? Aka 140 ming bilan 250 mingning orasida kvadratni chekirib ketadi u ham. Kelishilgan holda. Shu orasida masalan eng arzon ishimiz 140 ming so'm. Bir skatli ega tovara devor bo'lsa, bir skatli tashlab bersak 140 ming so'mdan bo'ladi. Agar ustun sarroblar bilan qiladigan bo'lsak, buni endi material ketishiga qarabda. Qancha ko'p ketsa, narxi shunchalik qimmatlashaveradi aka. Ha, bo'ldi, tushunarli. Demak, temir qancha rasod bo'lsa, o'shancha rasodi bo'laveradi. Bo'laveradi aka. Endi o'z yarmini endi mashg'ullarda qilyapsizlar aka, dars ketyapti ekan u yog'i. Ha, dars ketyapti, xudo xolasa, buni ham shu bir hafta oralig'ida o'rnatamiz aka. Bo'ldi. Agar men berolmagan savollar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamga telefon qilib, gazini bosdan oldim, masalan, ustakamiz o'zlari javob berishadi, ishonchli ustalar. Hali shunchaki video qilmaymiz, bilasizlar, qo'limizdan kelgancha to'liq ma'lumot beramiz. Agar biz beramagan savollar qolib ketgan bo'lishi mumkin. Uni bemalol o'z telefon qilib, gazini bosdan oldim deyish esdan chiqmas. Albatta shu joygacha ko'rganlar, shu o'ng tarafda qizil pachkasi tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz, mana shuni ishlab chiqarish biznesda birinchilardan ko'rib borasiz. Shuning uchun doim sizga pachkasi bosgan bo'lishingiz kerak. Like ham bosib qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.